assalomu alaykum hurmatli azizlarim barchangiz sog' omonmisiz bugun sizlarga ajoyib qiziqarli didaktik o'yin o'rgataman bu didaktik o'yinda siz rasmlardan foydalanasiz ushbu didaktik o'yinimizning nomi kimga nima kerak deb nomlanadi ehtimol bu o'yinni bolajonlarimiz bilan siz oldin ham o'ynagan bo'lishingiz mumkin mana demak rasmda ko'rib turibsiz turli xil kasb egalari va turli xil kasb egalariga kerak bo'ladigan demak asboblar ko'rib turganingizdek demak bolajonlarimiz bu o'yin orqali qaysi kasbning asosiy qurollari nimalardan iborat ekanligi haqida tasavvurlarga ega bo'lishadi mana ko'rib turganingizdek bu yerda turli xil kasblar berilgan masalan shifokor o'qituvchi quruvchi va hokazo va ularning demak asosiy ish qurollarini biz pastdagi ish qurollaridan topishimiz kerak bo'ladi men o'ylaymanki bunday o'yinlarni bunday didaktik o'yinlarni o'ynatish bolajonlarimizda ham demak borliq haqidagi tasavvurlarni boyitishga yordam beradi ham kattalar mehnati bilan tanishtirish qolaversa demak kelajakda o'zlariga kasb tanlashga ham bir yo'llashga asos bo'ladi bolajonlarimiz shunday qilib ma'lum bir kasbniga qiziqishadi harakat qilishadi shu kasb egasi bo'lishga talpinishadi azizlarim doim sog' omon bo'ling bolalarning asosiy faoliyati o'yin ekanligini aslo unutmang shuning uchun bola tarbiyasida farzand tarbiyasida o'yinlardan samarali foydalaning sog' bo'ling azizlarim